inson hayotga sinov uchun keladi deb qo'yamiz-ku. Shu gapni mohiyati bor ekanda, tushunib olish kerak ekan. Nima degani bu desa, inson hayotda qaysi bir holatda bo'lsa ham sinovda degani. Masalan, ba'zi bir odamlar bor, ozgina pul ko'payib, rizqi keng bo'lsa, ha, meni Xudo yaxshi ko'rar ekan, meni siyladi deydi. Yoki ozgina qiyinchilik kelib qolsa, ozgina tor kunlar, qora kunlar kelsa, Xudo meni yomon ko'rar ekan deb qo'yadi. Ya'ni xulosani hozir qilgisi keladi. Vaholanki, hozir qilinmaydi. Omadi kelibdi deydi, men baxtli ekan deydi, men baxtsiz ekan deydi. Shunaqalarga qarab hayron bo'laman. Hozir hayotda sinovdaman deydi. Sinovda bo'lsang, sinovdan o'tganingdan keyin sen yaxshi o'tdingmi, yomon o'tdingmi degan narsa aniq bo'ladi. Sinovda turib, men yaxshi o'tdim, yomon o'tdim deb bo'lmaydi-ku. Inson har xil narsalar bilan sinaladi. Boylik bilan sinaladi, kambag'allik bilan sinaladi, bir kishini sevib qolib sinaladi, ko'ngilsiz oila qurish bilan sinaladi, ishongan do'sti aldab ketishi bilan, qanaqadir sog'liq bilan, salomatlik bilan, hamma narsa bilan sinaladi. Inson shu sinovga to'g'ri yechim berib, to'g'ri chiqa olishim kerak deb inson bosh qotirish kerak. Ya'ni bu hayot boshlanishidan oxirigacha sinov. Boyam, kambag'alam agar sinov deb qabul qilsa, bir xil mavqeda ekanligini ko'radi. Chunki bu ham sinovda, bu ham sinovda. Bu boshqa narsa bilan sinalyapti, bu boshqa narsa bilan sinalyapti. Lekin unaqa emas hozir. Bu boy Xudo meni yaxshi ko'rar ekan, men keyin yaxshi omadim kelib ketdi deydi. Bu kambag'al Xudo meni yomon ko'rar ekan deydi. Mana shunaqa xulosa qiladi. Ya'ni xulosa qilish hozir emas, xullas. Xulosa qilishga hali erta. Xulosa oxiriga borib keyin qilinadi.